do'kondan chiqing. Mani o'g'limga qo'lingiz tekkizmang mani o'g'limga. Mani o'g'lim gapi shunaqalarga arziydi. O'g'lim shunga arziydi. Shuning uchun yaxshilardan ko'rsating. Agar kal bobo 8 ta 9 ta bo'lsin narxi. Erkak kishi ustun bo'ladi. Oyi qarang bo'lmaydi. Mayli uyda molxonlarimni bo'lsa ham sotib olib beraman. Urushmanglar. O'zingizni fikringiz bo'lsin. Mayli qarang, o'g'lim bizdagina o'g'il. Yo, siz bu insonni qizini olasiz. Bu insonni qizini olasiz. Mayli uyda molxonlarimni bo'lsa ham sotib beraman. Siz chiqib lozim ishni olib bering bunga. Lozim ishni kiysa arziydi. Urushmang o'g'lim. Chunki sizni fikringiz yo'q. Yaxshi kasblaringiz ekan. Mayli oling. Olib mayli. Maqsadingizmi xudo? Nima kim kechaymi? Xudo hech kim yo'lamas sizni. Urushmang, xudolarim bilan urushmang. Qarang bo'lmaydi, ozgina erkak bo'ladi. Mujik bo'ladi ozgina inson. Kasbing mashina qolsa, yur bola. Olmay chiqing. Qurib o'zing topgan qizing. Necha pulda, necha yuz dollar turadi bular? $100 tepa qarab keturadi. Xudo, bilib turib olib keldingizmi shu yerga? Endi hamma oladigan joy. Kuyovlar shu yerdan kiyinadi. Endi men $100lik uyanaman, to'yda bu narsani kiyib chiqqanim. $100lik. Topgan qizing, aytdim qizingga, do'konimni qizi yaxshi uyda. Atrofda qarayapsiz, okajon. Mo'ljalingiz nechi pul? O'zi biz bu yerdan qaramoqchi emas edik, eng qimmat dema, qimmat yo'q-ku. Bizda eng qimmat $8. $8 ko'rmayapman $8. Ko'rsatingchi bitta. Mana shunaqalardan gapiring. Shunaqalardan gapiring.